Barchangizga assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murodim, siz Uzbom TV kanalida har doimgidek sizlar bilan avto obzor. Bugungi video rolikimizda aziz obunachilar, Toyota Land Cruiser Prado 2017 qani ketdik. Juda ham zo'r, vashcha zo'r mashina, onasini emsin. Ko'rasizlar hozir, vashcha bomba, bomba. Portlatib yuboramiz. Короче, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Ketdik aziz obunachilar. Nima qilishim kerak? Bosishim, bosishamizmi? Bosishamiz. Qisqasi 3 marta signal, to'xtang. 3 marta signal cholaman. Aha. Va bosishamiz. Bo'l. O'sha kameradan kim birinchi o'tib ketsa bo'ldi. Bo'l. 1 2 3 Captiva qo'ydi. Captiva qo'ydi. Lekin men tormozdim. Men gazni qo'yardim-da. Ha, aziz. Uyda o'tirib pul topmoqchi bo'lsanglar, sizlarga Ariflame orqali pul topishni ham biz ushbu opa bilan birgalikda o'rgatyapmiz. Oyiga 90 ming topaman deyapti, sizga ham shuni o'rgatar ekan. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, Uzbom TV kanalidan men desanglar bo'ldi. Omad tilkas kommentariyada promokod Uzbom. Toyota Land Cruiser. Dubayski mashina. Dubaydan kelgan. Ishonmaysizmi? Mana bu yerga bitta qaratib qo'ying. Dubaycha yozilgan. Yalla yalla deb yozilgan ekan. Yalla ko'rsatib qo'y, ko'rsatib qo'y Dubay, Dubay. Ko'ryapsizmi, aziz obunachilar? Yo'q, sizlar ko'rmadinglar. Yana boshqalardan ko'rsa. Boshqalardan. Ha, o ana endi sizlar ko'rdinglar. Yalla yalla deb yozilgan dubaychalab, Dubaydan kelgan 2017-yil 2.7 silindrli Toyota Land Cruiser Prado. Kelinglar, tashqi ko'rinishini ko'rsatamiz. Keyin mashinani haydab Toshkent yo'llarida bez maska yurib bo'lmaydi. Shuning uchun shu yerga kelib qo'yganmiz, maska kiyib taqib yurishimiz uchun. Mashinaning ichki tarafi juda ham katta, juda ham keng. Onasini emsin, bitta katta nima, mana hozir o'tiramiz birga. Juda ham katta bir televizorchasi bor hozir. Mana yonadi bu televizorchasi. Ва. Телевизорча скорость шу, подогрев сиденьялары бар, и кеген 120 вольтлик зарядка, мана Android KitKat бу орнатылган, бу люкс пакет, айз обуначилар, бу люкс пакет, люкс пакетларының нахнаволарын видеоролик арасында айтып өтәмен. Кожаный салон и роллары yog'och, atro yog'ochdan, mana уже как Merced stili bor, ustiga yog'och nima qilingan, и keyin o'zi ham кожаный nima, torpeda. Eng qizig'i bu torpedalar shunaqa bir yaxshi qatirilgan, mana yaxshilab e'tibor bersanglar, mana yaxshi qatirilgan, g'ichillamaydi-da, mana. To'g'risi Toyota'ni shunisiga besh ketdim. Ba'zi bir joylarda shunaqa e'tibor bilan qilingan, mana arabcha yozilgan, aytsizlar. Arabcha bu mashina chista Dubaydan keltirilgan, keyin lukka ham e'tibor beramiz. Luk ochilishiga hozir. Vo, yopildi, biz yopib qo'ydik. Vo, ana, luk ham ochilyapti, aziz obunachilar. Luk ham bor. Bu o'zi komplektatsiyasida bo'ladi. Keyin podokolnik, podokolnikka yaxshi e'tiborlar. Mana xolodilnik bu ichkarida color box deb yozilgan. Buni yoqib qo'ysangiz, bu yer soviydi, bu yer muzlaydi xolodilnik bo'lib. I u yerga siz marojnoe, porojnoe suv pularingizni solishingiz mumkin aziz. Xarakteristikasini aytib o'tamiz. Kelinglar, keyin yaxshilab mo'qaringlar. Mo'qa tushib qarab turinglar. Men mana qilib tushardim har doim. Lekin kattalik uchun endi bunday qilib tushamiz, chunki paroki bor, oyoqqa qo'yadigan. U parokka qo'yiladi-da, bunday bo'lib tushishi mumkin aziz. Ikkinchi baloni diskasi 22 lik, o'zi zavodda 18 lari ham bor, lekin 22 lik qo'ysangiz ozgina baland ko'rinadi. Ochamiz. Orqa taraf, orqa polnisti katta, televizorlari ham bor, ozgina mana televizorlari ham ko'rishingiz mumkin. Bu televizorlari sizni passajeringiz maza qilib
kinolar yoksa multfilmler koyu biraz. Semeyni maşine de beciz etmemiz uzağlarga aileniz bilen bir gerekte barıp damalıp gelişiniz mümkün. İki gün bagajga bir az günü nazar solamız. Her daim maşinelerde bagajga biz etibar veremiz. Çünkü ben şunu size bir etibar verdim. Hama kıyılanıp kattasını açıkana göre sıraş ne iş bu kola değil mi mesela? Bitti bunda yakılasız. Mana bunda yakılas. Bu kötarladı. İki gün içige haklayan narsizim hemen salışız mümkün. İki gün gelirler. Polni aç, kendi polni açıladı. Moralı mende. Körsedin polni kaçan aç, kaçan aç. Birazdan mende deseyle. Ay zabun açılar. Ha, ha. O, mende bilmiyim ben. Akamız az gine yordan berada. Gör yaps. Mansur'dan sıkıp görsem. Ke, sıkıp gör. Mansur'dan neşte sıkardı? Dostum. Ha, sık. Ha, Mansur'dan. Yotuk etsem mi? Bitti, ikide Mansur bir molol sıkadı bagajga. Üçte yem mi? Üçte yem sıkadı. Üçte Mansur bir molol sıkadı yon bagaj eken. İki gün bu yerde ozunu keysleri. Herkıl apkeçke salınadı yon. Bunisini aça olmadım, bu yerde hem apteçke satılıyor, nima qilinadi. İki gün kelilar ayiz obunachilar, ozgina bagajga nazar solamiz, çünkü bagaj ayimizlarga boya ham aytdim, bu mashina semeyni deb. Bu yerde agarda tifal mifal qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana rozetkasi bor, bu rozetkani yopib qo'yasiz, 100 voltli rozetka, noutbuklaringizga bemalol zaryad qilishingiz mumkin. Vazdaxonos orqada ketayotgan odamlar nafasi qismaydi va bemalol dam olib ketishi mumkin. Sideniya ko'tariladi va orqada 7 mestli joy bo'ladi aziz obunachilar. Biz davom etamiz. Aka tinchlikmi? Bo'ladimi? Bo'ldi, gap yo'q. Toshkent City'de biz syomka qilyapmiz aziz obunachilar. Ahraniylar kelib ketib turadi. Kelinglar endi bu mashinani biz sizlar bilan ozgina Toshkent ko'chalarida haydab maza qilib kayf qilamiz. Chunki bu mashina shunga loyiq. Bugun bu mashina bizniki. Voy dad, onasini hamsin. Azizlar, hozir birinchi uchrashda mashinaga chiqqanimizdan keyin aytib o'taman. Bu mashina kimniki? Ba'zilar endi tanigan bo'lishi ham mumkin. Vohidjon Isoqov san'atkor akamizniki. Bu mashinani ko'pincha o'zlaridan ham so'rasam, dalniy yo'llarda ishlatishar ekan. Ko'p ham mashina haydalmagan. 2017-yil olingan bo'lishiga qaramasdan, mashina hali xadovoy chassisi garantiyada, ya'ni 4 yil 5 yilga qo'rqmasdan garantiya berishar ekan. Ekegan Toyota'ni bizni o'zimizni Chevrolet'ga solishtirsak, bu juda ham katta bir solishtiruv bo'ladi, chunki mashina juda ham yumshoq va baland, lekin shu mashinaning egalari ham aytayaptiki, kelgan xarakteristikasini ko'rganimizda Captiva 100 ga 9.5 sekundda chiqadi. 9.5 sekundda. Prado esa 12.7 sekundda chiqar ekan. Smatra endi dizelligida bu, lekin bu benzin shu atrofi shu 11 sekund bo'lishi mumkin. Endi kelinglar, hozir biz izmerit qilib ko'rmaymiz, chunki 100 ga chiqishimizga bitta radarni ushlab olamiz. Biz sentrda yuribmiz. Statistikalarga ozgina bo'lsa ham yuksalib qo'yaveramiz. Mashina da oilaviy, juda ham keng, juda ham yumshoq. Trassalarda yo'lsam yo'lda uzoq yo'lga yursangiz, hech qachon sizni podvozit qilmaydi. Lekin ovoziga e'tibor bering. Ovoz shu katta bir tank ketayotgandek yo'lda gaz tepamiz. Ovozi уже vizuvayshi bir sherdek ko'rinadi. Mashina komfortni. Roliga kelsak, rolini men to'g'risi rullini. Captiva bilan o'zimni mashinamdan farqini bilmadim, chunki u mashina ham katta, bu mashina ham katta, lekin bir kun emas, bir kun Prado minib yuraman Toshkent ko'chalarida deb tushimda ham ko'rmaganman, lekin mana hozir xudo xohlasa minyapmiz. Agar avtoobzorlarimiz sizlarga yoqsa, bundan-da yaxshi, zo'r, sportivniy mashinalarni minib obzorni albatta chiqaramiz. Endi narx-navolariga kelsak, aziz obunachilar. Qay ko'ramiz? To'g'ri.
narx-navolariga kelsak, O'zbekiston Respublikasida siz Prado'ni, Land Cruiser, ya'ni o'sha Toyota avtomobili Prado 3, Prado 3 ni sotib olmoqchi bo'lsangiz, 2017-sami, xuddi shundan birinchi primer qilamiz, chunki o'zimizning qo'limizda turgan mashinadan $55,000 tushadi. Endi kelinglar Rossiya bilan solishtiramiz. Rossiyada dizel varianti, dizel variantini men o'zim shaxsan ko'rdim, mana skrinshotini ham ko'rsataman sizga. 3 million atrofida, 3 million ming atrofida mashina bor ekan. U 3 millioningiz ham u yoq bu yog'i bo'lsa $35,000 bo'lsin. Hozir davlat kursidan hisoblasak, endi bu mashina Dubaydan keltirilgan. Dubaydan olib kelingan. Dubay versiyasi Amerikada ishlab chiqariladi Toyota. Endi O'zbekistonda hali ishlab chiqarilmaydi. Balkim endi xudo biladi 3-4 yildan keyin chiqishi mumkin. Shunda balkim arzonlar. Dubaydan olib kelganligi hisobga olinib, rastamoshkamiz ham bilasizlar juda arzon bizi qo'shtirnoq ichida. Shu u yoq bu yog'i bo'lib 55 ming miqdorda tushgan. Toshkentda super lyuks komplektatsiya juda ham kam, top 5 tali ichiga bemalol kira oladi, chunki bunday lyuks paket Prado'lar Toshkentga juda ham oz miqdorda kelgan. Shulardan bittasi D ketayotganimdan men juda ham bag'oyatda xursandman. Mashina realno maqtashga loyiq, yo'l o'zini tortib keta oladi. Jami bo'lib 2.9, ya'ni 2900 kilogram, ya'ni почти 3 tonna, 100 kilo u yoq bu yoqqa yetmaydi. Почти 3 tonnali mashina, bu degani juda ham og'ir, aziz obunachilar. Juda ham og'ir, maksimal darajada 177 ot kuchiga ega. Hozir imenni shu benzin versiyasi 177 ot kuchiga ega. Balon aylanish kubi 4477 kubga ega ekan. Degani mashina oborot olgandan keyin bu mashina o'sha tortishi boshqacha bo'ladi. Lekin oborot olishi juda ham sekin, chunki 3 tonnali narsani 2.7 obyomli, 2.7 obyomli silindrli motor olib chiqib ketishi juda ham qiyin. Oddiy misol Captiva. Captiva ham 2.5 tonna, u yoq bu yoqqa adashmasam, i u 3 obyom bo'lishiga qaramasdan 180 ga zo'rga chiqadi, masalan. Bu mashinani ham shu 3 tonnaligi uchun, bu mashinalarda gonka uchun olmaydi. Bu mashinalarda dalniy yo'llarga внедорожный hisoblanadi. Uzoq shu qiyin tog'lik joylarda turob prividini yaqib qo'yasiz, chitroq turob taraf tortadi. Biror joyda qiylanib qolmaydi, tortishi olib chiqib ketadi libo yamalardan. Endi yamaga tush degani chuqurlikka jallikka o'zing tashavar degani emas-ku. Biror bir botqoqliklardan albatta mashina olib chiqib ketadi o'zi. Keyin 6 ta nimasi bor, stupenchti KPPsi, ya'ni ruchnoy 6 KPP. Lekin avtomat korobkaligi hisobga olingan holda rasxod, endi hozir hamma rasxodga qiziqadi. 14 ta, 15 ta shu smatra siz trassaga chiqsangiz shu 14 ta, 15 ta ichadi. Endi nimalarda shaharda 16 ta ham ichishi mumkin, chunki aziz obunachilar boshida ham aytib o'tdim, bu mashina tank. Shunga yarasha rasxodi bor. Hech qachon bu mashinani olganingizdan keyin 8 ta ichadi demaysiz. 8 ta ichish uchun siz spark minishingiz kerak, yo 6 ta ichish uchun spark minishingiz kerak. Lekin sparkga solishtirmayman, prosta rasxod tarafdaman aytayapman. Mashinani ichki tarafida turibmiz. Atrof polni ko'rinadi. Hozir to'xtaganda ham ozgina ko'rsataman. 7 ta mestning o'zi, 7 mestning. Orqada 2 ta mesta bo'shiladi, yana u degani bagajda tushirib qo'ysiz, juda ham katta. Bir xonali uyda o'zingiz bilan birga olib ketasiz, to'g'ri-da? $55,000 men uyim oldim, 6 xona, lekin $55,000 siz yuradigan 2.7 silindrlik mashinani, ya'ni tankini olib haydab yuribsiz. Bu Toshkentda masalan Captiva, Equinix mashinalar chiqdi. Shularni oldiga bunday qo'ysangiz, bu mashinani ona Prado ekan demasa men aytadim. Chunki ajralib turadi. Ularga qaraganda juda ham qimmat i качественный.
Maşina katta, maşina gabaritli, maşina vnedorojniy, lekin qo'limdan kelgancha, o'zim bilgancha sizlarga xabarlar berib o'tdim. Bu mashinani hozirgi kundagi bizda O'zbekistonda sotilayotgan narxi $50,000, $55,000 atrofida sotib olishingiz mumkin. Agarda, yiliga bog'liq bu narsa ham 2018-2019 lari ancha qimmat turadi, aziz obunachilar. Shuning bilan biz obzorimizni o'z yakuniga yetkazamiz. Bugungi bizni obzorimizda Toyota Land Cruiser Prado, Toyota Land Cruiser Prado 2017 benzin 2.7 silindrli bo'ldi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Tayra, har doimgidek minib ketaman, hozir ko'rasizlar. Уже мам кеп қопты минишке. Я видео ролик отқа лайк басмаган илой-илойони калоп қос. Мен сабам сез баган. Мен сабам сез баган. Sababsiz bugün kulaman etesan.